davrada katta gavhar kim bu o'zi kim bu o'zi xonzodalar chetga o'tsin oilada bunday maqom bitta o'zi bitta o'zi malikalar ham jim tursin o'rnini hech kim bosolmas uni hech alishib bo'lmas o'rnini hech kim bosolmas uni hech alishib bo'lmas qirolicha bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bo'lar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bo'lar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 Do'stlarim chekkada tursin Menga o'tarkin qani kimning so'zi kimning so'zi Yorim ham indamay tursin O'rningiz hech kim bosolmas Sizni hech alishib bo'lmas O'rningiz hech kim bosolmas Sizni hech alishib bo'lmas Qirolicha Bu mani onam bo'lar qirolicha Bu mani onam bo'lar Mani faqat u bo'lar Mani borimcha ko'rar qirolicha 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 Bu mani onam bo'lar qirolicha
Bugün biz xonadoninglarga bir ezgu niyat ila tashrif buyurdik. Tongda qadirdoshlar qulog'imizga sho'rlab, Farg'ona viloyatining Bag'dod shaharchasida bir Munisa ayol bor. Shu ayol 43 yoshga kirdi. Borib Allohni izlaylar. Savob va ajrlari yog'ilgan holda borib, muborakbod etib kelishimizni qulog'imizga sho'rladi. Va biz sizni baxtli manzilingizga, fayzli, tarovatli xonadoningizga tashrif buyurdik, singlim. Muniraxon, sizni bugungi shukronatingizdan muborakbod etamiz. Mana 43 yoshga kelibsiz. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Boshqa gizam kelib qoldi, mana marhamat uyga turib olasiz, yoniga borib. Turib oling. Ilohim birgalikda qo'shiq qaringlar. Otajoningiz, jigarlaringiz, boshingiz, farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling. Sizni qizingiz Muhrizaxon nomidan tabriklaymiz. Yaqin singillaringiz Gulmiraxon, o'g'illari Hasanboy, qizlari Muhrizaxon va Mubina bonu, jiyanlaringiz Gulmuhammad, Muhammadkarim, Abdulloh va qudalaringiz Malikaxon va Shuhratjon. Turmush o'rtog'ingiz Ilhomjon nomidan muborakbod etamiz. Shukronagiz muborak bo'lsin. Sog' bo'ling. Hamisha yaxshi kunlarda, chiroyli davrlarda mana shunaqa jigar bag'rlarni, farzandlarni izzat-ikromlarida yurish nasib qilsin. Qarang, qanday chiroyli kunda davr topgan ekansiz. Sizni qizingiz nomidan tabriklaymiz. Duoda siz doim ertakech. G'ubori yo'q gulimsiz ona. Qiyosingiz topilmaydi hech. Eng chiroyli gulimsiz ona. Atir gulga parvolarim yo'q. Qizg'aldoqqa navolarim yo'q. Mehringizdek davolarim yo'q. Eng chiroyli gulimsiz ona. E'zozligim, jannat iforim. Siz bor yo'qqa yo'lga tushmaydi zorim. Boyligimsiz oh beg'uborim. Eng chiroyli gulimsiz ona. Yuzingizda ziyolar jamdir. Sal ko'rmasam ko'zlarim namdir. Sizga ming yil xizmat o'tgandir. Eng chiroyli gulimsiz ona. Tabriklaymiz seni. Bugungi kun yana bir bor muborak bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlarda chiroyli ko'rib shunaqa ochib turib yuring. Boshingiz bilan, farzandlaringiz bilan mana shu holdalikda uni ko'rsatib chiroyli hayot kechiringlar. Sizga chiroyli sovg'a qilgan qizingizdan ham Alloh rozi bo'lsin. O'qishga kiryapti qizingiz. Qulluq bo'lsin. Qaysiga kirdi? Pedagogika. Pedagogika. Omadana bersin Allohim. Ilohim o'qishlarni yaxshi bitirib, O'zbekistonimizning kelajagiga hissa qo'shadigan yaxshi yetuk mutaxassis bo'lib yetishsin. Bu borak bo'lsin qizim sizga ham. Onajon. Endi sizlar uchun chiroyli musiqa qo'yamiz, sovg'alarni qo'yib. Birga raqsga tushamiz. Marhamat. Thank you.
Abdullah janisi Murojat tog'alni va kuyovi Ilhomjonni ham taklifamiz marhamat qilib kutib olasiz. Bugun davramiz to'g'risizlardiki bayramni birgalikda qiz bilan nishonlaymiz otajon. Endi otajonimizga Munirxon nomidan, dadajonimizga qizi Muxlisaxon nomidan dilsonlarimiz bor. Muxlisaxon dadajonga deb olib kelib oling qizim. Qo'ying kichkina qizsiz ham. Qo'ylar farzandlar turib olinglar dadajonimiz oldida. Mana bittagina ovozingiz bor ekan. Chet elda ham o'qib, ham ishlab faoliyat yuritayapti ekan. Ilohim tanjoni sog' bo'lsin, ko'p tuqatlarda sog'-salomat kelsin. Otalar eng aziz boyligimiz. Muniraxon uchun otajonisi boyligi. Ilohim boyligingizga ko'z tegmasin, umri uzun bo'lsin, sizni duogo'yingiz bo'lib o'tsin. Muxlisaxon qiz sizga tez oldiga to'ring. Endi dadajonlarimiz uchun dilsonlarimiz. Dadajon, siz men uchun eng yaxshi inson. Buni har kun aytaman dada. Borligingiz o'zi baxtligim sezdim qayta-qaytadan dada. Og'rib qolsam devorni mushlab, ko'zingizda yoshingiz ushlab, yugurdingiz davolar istab. Duo so'rab hammadan dada. Erta ketib, kech qaytib uyga non ko'tarib keldingiz bizga. Shu beminnat nonimni ayting, boshqa qaydan topaman dada. Mardon olmak orilsa dinim, ket dadamga aytaman dedim. Sizsiz meni quvvatim, kuchim, siz bor, nega qo'rqaman dada. Bolalikda o'tgan chog' uchun, holva uchun, o'yinchoq uchun, issiq uy va shirin joy uchun sizga rahmat aytaman dada. Otajonlar bor bo'linglar, farzandlarning baxtiga. Hech qachon kasal bo'lmang otajon siz ham. Majburiy rahmat, mana qizlarning baxtiga sog' bo'ling. Endi so'z navbatini Munirxonga muborakot etish uchun qadari buzurglariga so'z beramiz. Keling otajon, qizni tabriklab qo'ying. Ilhomjon, siz kimsizlar? Shunchalik bizni yo'qlab kelsinlar, Alloh sizlarni yo'qlasin. Qizimga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Bolalariga bosh bo'lib, kuyovim bilan sog'lik-salomatlikda, xursandchilikda, doim yaxshilikda, hamma bilan yuz ko'rib yurishlik nasib bo'lsin. Bundan keyingi ishlarida, sog'liklarida muvaffaqiyatlar tilayman. Hamisha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Doim sog salomat bo'l. Mana yaqinda niyatlarga erishib yurishursin. Rahmat. Sog' bo'linglar. Hamisha sog' bo'linglar, doim o'ynab kulinglar. Munirxon yana bir bor kelishingiz bilan qulluq bo'lsin. Juda ham chiroyli o'tyapti mana. Nimaga mehmonlarni ko'proq aytmadinglar? Xabarlar bo'lmay qoldimi? Muxlisaxon qizim ogohlantirish kerak edi. Odam ko'p bo'lsa, mehmonlar ko'p bo'lsa, chiroyli chiqardi qizim. Mayli, haliyam bo'lsa, o'zimiz shunaqa qilib o'tkazamiz. Sizni yana bir bor tabriklaymiz va sizga qirolicha yorlig'ini topshiramiz. Hammamiz olqishlab turamiz. Chiroyli martabalar, chiroyli mehr oqibat ko'ringlar farzandlarim. Ilohim otajonimizni olib, umrlarga, hajlarga borib kelish nasib qilsin. Mana shu o'g'lingizni ham Allohim o'zi panohida asrasin. Qizingizga ham yaxshi oylar nasib qilsin. Unashtirib qo'yganmizlar qizchani. Hozir shunaqa deb eshitdim. Baxtini bersin. Tushgan joyida azizim karam bo'lsin. Keladigan mehmonlarning qadamlari qutlug' bo'lsin. Endi sizlarni e'tiborlarga yana chiroyli tabriklarga beramiz navbatni. Gülmirxon singiz bilan Muxlisaxon qizga so'z beramiz. Kelinglar. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar, bizga ham kutilmagan surpriz bo'lgan uchun mehmonlarimiz ulg'imay qoldi.
Avvalo opajon ushbu shodiyonangiz bilan chinakamdan tabriklayman. Ilohim akamdan qo'sha qarab mana shu bolajonlaringizni huzur halovatda, halovatlarini birgalikda hammamizga ham nasib qilsin, birga birga ko'rishlik. Ilohim umra safarlariga borishlikni, aziz chiroyli to'ylaringda yana ham birgalikda ko'pchilik bilan nishonlashlikni nasib qilsin ilohim. Allohim ko'nglingizda nimaki yaxshi niyatlaringiz bo'lsa hammasiga yetishiga yetkazishiga tilakdoshman. Ilohim baxtli bo'ling. Assalomu alaykum. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ilohim baxtli sog' omon bo'ling. Bunaqa kunlar ko'pini ko'ring. Xudo xohlasa hajga borish nasib qilsin. Rahmat aytganlar kelsin. Sog' bo'linglar. Hamma narsalarga biz ham qo'shilamiz va yana chiroyimiz qo'yamiz. Rahmat. Allah şah versin. Rahmet, selamet bulunlar. Rahmet olsun. Güzel bir yerimizde yürüyorum. Ben de arzu koyarım. Barkalarım kesinlikle geldi. Yakışı mısınız ki? Gücümüz sabah. İlahım. Ben de birikip yıkıyoruz. Ben şu an yüzünü kırdık, dikiledik. Assalamu aleyküm. Ben de kapıyı aldım ben. Özümüz tüzümüz. Ben de yakışı mı indi? Sizin oturuşlar mı? Vallahi ne verelim? İlahım bu kadar muhşap olur. Dert mehman alacağım, Huda şifa versin, yengilliğini versin, Huda halısı yakışıp kalın. Ben şu mahallesi en yakışı ulu Türüba devlet anahanı bulup, dua göğü bulup oturup alacağım. Sağ olun, hemşe, yakışıp kalın.
Mana onajonimiz eng baxtli kunlarni esladi, to'ylar bo'lgan, shukronalik kunlar bo'lgan, to'ylar bo'lgan kunni esladi. Qanday yaxshi, yaxshi kunni eslash. Xudo xohlasa bu kunni ham uzoq yillar eslab yurasizlar. Bizga kelganingizda ham men qilishga kelganda shunaqa sovg'a qildi farzandlarimiz deb eslab yurasizlar. Birgalikda qo'sha qaydlar. Endi onajonimiz jo'natilgan shirinligimizni taqdim qilamiz. Keling bo'lsa ham. Banu ham. Xush kelibsizlar, taklif qilinglar, kelinglar. Otam bir gap qo'yinglar. Kelinglar. Keling, sizga taklif qo'yaman. Kel, qo'shni taklif qo'yinglar. Bugungi chiroyli kun bilan. Shunchalik mana qadr qilib chiqibsizlar. Kel sinim. Taklif qilaman to'pamizni. Yurohan, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ilohim, bunaqa yoshlardan ko'pini ko'ring. Bolalaringiz rohati uchun ilhom akamni kelinlaring birgalikda ko'ringlar. To'ylar qilinglar, kelin olib, kuyov ko'rib, ilohim undan keyin hojilarga boshlikda Alloh nasib qilsin. Doim baxtli bo'linglar. Rahmat qo'shinjon, sog' bo'ling. Doim bir-birlarga yaxshi kunlarda hamda xursand bo'linglar. Marhamat, shirinligimizni oshirib qo'yamiz. Bir kechalik allangiz
kelamiz. Dunyodagi jamiyat izohini ko'nglimizga solib kelamiz. Hamisha xabarlardan mehr e'tibor shaka otbat ko'rib yashaylar. Sog' bo'linglar, farzandlarning baxtiga sog' bo'linglar. Sizlar juda chiroyimizga ta'rif qilamiz, hamma narsaga ta'rif qilamiz. Qo'shchilar bilan hammamiz yaxshi.
sovchi emas ovchilar. Meni qanday yigitligim hali bilmabdi ular. Hech bir oshiq yurakni ayro qo'ymasin. Sevgimizga qarshilar to'yda o'ynasin. Eshik oshiq moshiqlar chirlaydi yo. Tunda oshiq mashuqlar chirlaydi yo. Sendek qizni ko'nglini ololmasam Majnun og'am meni aslo kechirmaydi yo. Qorong'udan qo'rqaman de to'g'risi qo'yma jonim alamga aylangin yagonamga mehr bilan kulishlaring o'xshaydi-da onamga hech bir oshiq yurakni ayro qo'ymasin baxtli bo'lsin deganda shu qo'shiqqa ovoz berib qo'shiq bo'ldi 23 eshik oshiq mashuqlar chirlaydi yo tunda oshiq mashuqlar chirlaydi yo sendek qizni ko'nglini Mahallamning boyqizi, orzuyimning yulduzi, yor-yor aytib ko'changdan olib ketdi ma kunduzi, yangi hayot boshlanadi, umr uzun boshlanadi, yangi kuyovday bo'lsa kelin kuzi yoshlanadi. Endi yana ham ko'tarib kayfiyatga bag'ishlash uchun endi darvoza markaziga kattalar bilan sekinlamayapsizlar. Yoshroq mana bola tengi qizchalar, o'g'il bola turinglar, qator bo'lib tanlab oldiga. O'tinglar. Keling, katta qilib ishlab, yorasizlar, bo'ptimi? 1 2 3 boshladik. Ulardan Alloh rozi bo'lsin. Muhriza ham qizimizga ham
dolzarb baxt to'ylarga aytinglar, unda ham kelib chiroyli qilib ishtirok etamiz. O'qishlariga muvaffaqiyatlar tilaymiz qizimiz, o'g'limiz ham sog'-salomat bo'lsin, kichkina qizchamiz ham sog' bo'lsin, vaqtinglarga otajoninglar sog' bo'lsin, jigarlar sog' bo'linglar. Munirxon, yana bir bor tabriklaymiz 18 yoshingiz bilan, bunga chiroyli yoshlarni ko'p ko'ring. Xonadoningizda faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Endi shunaqa chiroyli bir oqibat ko'rsatgan farzandlarni bitta duo qilib berasizlar, kelinglar. Assalomu alaykum, bizni aziz xonadonga tashrif buyurgan aziz mehmonlar. Hammalaringiz shu xonadonimizga xush keldik. Mana bugun men shukrona kunimda farzandlarimdan kutilmagan sovg'a oldim. Ilohim ularning o'qishlariga omad tilayman. Umrlari uzoq bo'lsin, dard ko'rishmasin ilohim. Qaytga borsa ilohim baxtli, kamolli bo'lsin. Topkanlari ilohim doim yaxshilik, yaxshi ishlar, yaxshi amallar bo'lsin ilohim. O'g'lim ham mana ham safarda, ham o'qishda yuribdi, o'qishlariga rivoj. Ilohim o'qishlariga omad tilayman. Davlatiga, vataniga sodiq yigit bo'lsin. Meni e'zozlabdi Alloh, uni ham e'zozlasin ilohim. Eng kamida ilohim shunaqa yaxshi kunlarni ko'pini ko'rsin meni baxtimga, meni yonimda doim yo'ldosh bo'lib yurishlik nasibi ro'zaylasin. Qizim Muhlisaxonga ham baxt tilayman. O'tgan o'qishlariga omad tilayman. Avvalo qulluq bo'lsin. Ilohim o'qishlariga omad, ilohim. Ilohim borgan joyda baxt topsin. Qaynaqaynatasiga yoqqan kelin bo'lsin ilohim. O'shalarning uyida ham xuddi shunaqa shukrona kunlarda, to'y tayyonalarda ichida chiroyli bo'lib yurib, shunaqa nishonlash unga ham nasib ro'zaylasin, umr uzoq bo'lsin. Meni baxtimga otam, singlim, jigarlarim, xo'jayinim doim yonimda yo'ldosh bo'lib yurishlik uzoq yillarga nasib qilsin. Kelasi yil ilohim sizlarni yana shunaqangi kunlarda, shukrona kunlarda, nabira to'ylarda kutib qolaman. Ilohim qadamlaring, ilohim menga yaxshilik poyqadam bo'lsin ilohim. Ilohim to'ylarimda boshda yurishlik sizlarga ham nasib ro'zaylasin. Xizmatlaringga rozi bo'linglar. Bugun kutilmagan sovg'a dunyolarni berdilaring. Ilohim, ilohiy lobanda ota-onam meni baxtimga sog' bo'lsin. Onajonim yotgan joylarida jannatda yotgan bo'lsin. Ilohim ko'rib turgan bo'lsa doim duolarda bo'lsin. Jannat bog'larida Kavsar suvlarini birga ichishlikni nasib ro'zaylasin. Rahmat sizlarga. Hammalaringga rahmat. Mana tashrif buyurib, men yetam saniyatlarimizga doim yetkizib, doim sog'-salomat bo'lib yuraylik. Shu surpriz ham bizga rahmat. Bularga o'qishlariga omad tilaymiz. Doim sog'-salomat bo'lib yurishsin. Nima deyar ekanman, shu doim hammamiz doim tinchlik, sog'lom bo'lib, sog'-salomat bo'lib yuraylik. Bunaqa yoshlarni ko'p buni ko'raverasiz. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Yaxshi kutmalar tug'ilgan kunlarni. Xudosa yana yaxshi kunlarda birga inshaalloh nasib qilsin. Tinch bo'linglar, sog' bo'linglar. Sizlarga onamga sog'lomlar, Xadija aytganlarga birga bo'ldik. Yana yaxshi kunlarda, chiroyli davrlarda birga bo'laylik. Hurmatlarga rozi bo'linglar. Oshga qo'yinglar. Chet elda. Nimalar qilyapsan? Rahmat. Ilohim baxtimga sen ham sog' bo'lgin. Omadingni bersin. Nasi Interdan kutilmagan sovg'a qilib. Zo'r, zo'r. O'zim bo'lmadimda. Keyingi zavoda olasiz. Xudo xohlasa, rahmat, shunchalik e'tiroz qilsin. Xudo rozi bo'lsin sendan. Kimlar keldi endi? Endi rasmga olasin. Hozir rasmga olishyapti, ha? Hasan bu.
Telefon qilamiz. Bayram qilay o'tiribsizlar, rahmat senga. Ha, ha. Ha, to'y tezlatib boramiz endi, kelaver endi. Endi kelaveradi. Ay, yaxshi. Sen senin toyunu tez atamız en tez rak gel olur. Video çıkıyor. Bu da halası. Bu da halası her nasip olardı Rahmat. Yaşayın oğlum. İlahi niyetler razı yeter. Şerefliyim.